assalomu alaykum xayrliomsezlik yozib yuboring qanaqa eshitilyapti meni sevgilarim meni jonlarim meni nurli oilam nurga to'la oilam gruppada yozishingiz mumkin qanaqa eshitilyapti hamma hammasi haqida yoki oxirgi postni tagiga yozing hali guruhga o'tmaganlar oxirgi postni tagida yozib yuorishingiz mumkin bugun biz sizlar bilan korreksion dars uyushtirdik так ovozim pastmi hammada ovozim pastmi dilofuruz tekshirib bering ovozimni balandligini aha yaxshi eshitilyapti kimda ovoz past bo'lsa telegramda spiker ovozini ikki yuzga chiqaring shunda sal yaxshilanishsa kerak ну o'zi umuman olganda telegram chatda ovoz biroz past bo'ladi o'zi tabiiy holatda ham xuddi shunday naushnikda eshitsangiz bo'ladi albatta yangi qo'shilganlarga xush kelibsiz deyman va bugungi efirimizni boshlaymiz siz bilan har biringiz bilan yana bir bor har biringiz bilan uchrashib turganimizdan mamnunman bugun bizda efir Yaratuvchi ongi kursi birinchi kursini biz to'rtta darsini telegram kanalda bo'lishdik uchta darsi to'g'ridan to'g'ri sizlar bilan to'g'ridan to'g'ri efirda o'tkazildi va to'rtinchi darsini audio formatda kanalda bo'lishdik va tushundikki biz mm, korreksion dars kerak kanaldagi eshituvchilarimizga ularni qaysidir tug'ilgan savollariga transformatsiyalariga va boshqa boshqa holatlari bo'yicha ma'lum bir korreksiyalar ya'ni to'g'rilanishlar berib o'tishimiz kerak shuning uchun hammaga tashkillashtirdik bu efirni aslida bu efir yaratuvchi ongi birinchi kurs yopiq guruhi uchun bugun darsimiz edi biz hamma bilan birgalikda o'tishni rejalashtirdik bu efirda bizda yopiq guruhda darsimiz hozir yettinchi darsda sizlar bilan adashmasam yetti a sizlar bilan уже beshinchi dars to'g'rimi ya'ni bugun sizlar bilan hamma savoliglarga javob berishim mumkin va yakunlab olamiz to'rtta darsdan keyingi korreksion efir bilan sizlarni savolinglarni bemalol savollaringizni yozishingiz mumkin mana shu to'rtta darsdan keyingi qanday holatlar kuzatilyapti i nima yordam kerak qanday joylardan o'ta olmayapsiz yoki nima holatlar nima o'zgarishlar nima natijalar nima anglashlar istalgan narsani yozishingiz mumkin bugun men to'la to'kis sizlar bilanman bilmadim bundan keyin vaqtim bo'ladimi yo'qmi to'g'ridan to'g'ri efirlar o'tkazishga chunki o'sha gruppalar bilan yopiq guruhlar bilan darslar ketyapti bemalol yanatochonki kursi doirasida savollaringizni yo'llang men siz bilanman так запись yoqdim запись bo'ladi umuman xavotir bo'lmang bu bo'yicha agar eshitolmay qolsangiz ham kech kirib qolsangiz ham так mm -hmm. aha bizda hamma hozir eshitayotganlar hamma mm, kanalda berilgan to'rtta darsda eshitganmi agar hozir eshitayotganlar kanalda berilgan 4 ta darsni eshitgan bo'lsangiz plus belgisini qo'ying hammasini olmaganlar minus belgisini qo'ying men shunga ko'ra holatni bilib korreksiya qilib ketaman. ketamanтак

kimdir hozir kirib qoldi chatga kimdir bitta eshitgan kimdir uchta eshitgan kimdir to'rtinchisiga kuchi yetmagan так ну no, честный ответlar uchun rahmat hammaga rostini yani aytib yozib olrganingiz uchun hamma hammaga rahmat men tushundim demak ellikka ellik desak bo'lar ekan ya'ni yarim guruh eshitgan yarim guruh eshitmagan desak bo'lar ekan hammasini так mm -hmm. dars yaratuvchi ongi kursi haqida endi eshitmaganlar albatta eshiting chunki bunaqa efir umuman bo'lmagan biz bunaqa efir qilmaganmiz ya'ni ochiqdan ochiq açıq. yaratuvchi ongi kursini to'rtta darsini telegram kanalga umuman joylamaganmiz umuman chunki bu kurs juda judayam mas'uliyatli juda yam transformatsion и mas'uliyati katta bo'lganligi uchun biz um, sizni ongigiz bu kursni qabul qilishiga xavotirlanganmiz shu paytgacha ну no, biz har doim sizlar bilan fragmentlari bilan bo'lishganmiz bu kursni fragmentlari va yozuvli formatdagi tushuntirishlarni berib olganmiz kanalda ikki yil davomida o'ylaymanki auditoriyamiz kanalimizni yuksalish akademiyasini auditoriyasi bu bilimlarga ancha o'rganib qoldi shuning uchun biz to'rtta darsda sizlarga berishga qaror qildik bu albatta sizlarni ko'tara olishinglar ni hisob kelgan holda chunki guruhni kanalni eshituvchilarni talabi bo'lmaganda biz bu narsalarni balki bermagan bo'lardik раз biz berdikmi demak siz bunga tayyorsizda хотя to'rtta darsga demak butun yuksalish akademiyasi eshituvchilari hammasi tayyor va biz buni berdik istardimki eshitmaganlar ham hamma eshitib olsin chunki foyda bo'lsa bo'ladiki sizga umuman zarar ko'rmaysiz aslo juda juda katta manfaat olasiz chunki biz birinchi darsda taxtli farishtadan qo't va mm, merkabadan bag'ishlov qabul qildik umuman taxtli farishta nima merkaba nima an nima hamma hammasi haqida tushunchalar olib oldik va sizda endi bemalol bunga ruxsat bor bo'ladi ya'ni ma'lum bir transformatsiyalar bilan ishlashingizga teleportatsiyalar bilan ishlashingizga sizda ruxsat bor bo'ladi oldin bu ruxsat sizda bo'lmagan chunki bu ruxsatni biz bermaganmiz ya'ni biz deganimda sizni yuqori kuratorlaringiz sizni tayyorligingizga ko'ra bu ruxsatni berishdi sizga endi sizda bu ruxsat bor ya'ni men sizga o'rgatdim teleportatsiya qonun qoidalarini siz endi bemalol teleportatsiya bilan shug'ullanishingiz mumkin qachonki siz to'rtta darsni eshitsangiz bu telепortatsialar sizni vibratsiyangizni oshishini hisobiga juda yetarli darajada ishlab beradi hatto darsni davom ettirmasangiz ham hammasini ya'ni bu bizni kuzatuvchilarimiz uchun oilamiz eshituvchilari uchun uh, bizani sovg'amiz bo'ladi ya'ni sizni o'zimiz bilan bir to'lqinda olib ketish uchun um, bizani bir sovg'amiz deb qabul qilsangiz bo'ladi shuning uchun hamma eshitsin eshitmaganlar eshitganlar nimaki savolingiz bo'lsa bugun men tayyorman hammasiga javob beraman bugundan keyin bilmadim bunaqa efir uyushtiriladimi yo'qmi так ungacha savollar bugungacha savol faqat aytib qo'yay um, mana shu to'rtta dars doirasida bo'lsin savollar chunki faqat shunga ataldi efir yozib turavering savollarni va ungacha men tushuntirib o'taman ma'lum bir qonun qoidalarni demak yaratuvchi ongi kursi doirasida biz sizga teleportatsiyalab buyurdik tugatilishi kerak bo'lgan vaziyatlar hayotingizdagi va ishga tushirilishi kerak bo'lgan vaziyatlarni yozishingizni buyurdik va to'rtta initsiatsiya qabul qildingiz va bu инициацияlar sizni hayotingizni kvant tezligida yuqoriga sakratib beradi o'tkazib beradi bu paytda siz ma'lum bir olti oylik yoki bir yillik programmani bir haftada yoki 5 kunda 3 kunda yashab o'tishingizga to'g'ri keladi bunaqa paytda hamma narsani tezlikda bajargan paytingizda нагрузка bo'ladi to'g'rimi tasavvur qiling sizga maktab bitiruv imtihonlari bo'lyaptida yoki institut bitiruv imtihoni sessiya bo'lyaptida и siz olti oy davomida shu sessiyani darsliklarni qabul qilgansiz darslarni olgansiz eshitgansiz и oxirida ustozingiz aytadi bugun imtihon deydi yoki ertaga imtihon deydi hamma o'tilgan darslar temasidan imtihon bo'ladi tayyorlanib keling deydi nаprимер bir hafta deylik bir haftadan keyin sessiya sessiyaga olti oy davomida o'tilgan darslar bo'yicha tayyorgarlik ko'rib kelasiz yangi tema emas mana shu temalar bo'yicha o'tiladi deydi a siz 6 oy davomida o'ynab kulib yurgan bo'lishingiz mumkin boshqa narsalar bilan chalg'igan bo'lishingiz mumkinda i siz 1 haftani ichida o'sha 6 oylik programmani o'qimoqchi bo'lasiz I suv uchmasiz, ichmaysiz tualetga bormasangiz bormaysiz 6 oy davomidagi programmani bir haftada yoki 3 kunda o'zlashtirishga o'rnasiz. Buni paytda nima bo'ladi oddiy odatiy inson ongi bunaqa paytda qanday holatga uchraydi menga yozib oring qanaqa holatga tushasiz bunaqa paytda odatda kuchli zo'riqish miya ishlamay qoladi kimdir aytyapti meni kallam ishlamay qoladi deyapti yana yana yanatoliqadi inson albatta uyqusizlikdan charchab qolaman tez bajarishga harakat qilib qoladi energiyaga dars qilishga kirib ketadi так как раз ertaga мeni защита atrofdan uzilib kitobga shoiydi shu vaziyat bo'lyapti так zo'riqamiz lekin o'zbekka tekkan odat bu albatta ikki uch kundan beri uxlamayapman sessiyasi borlar uxlamayapti Tak. rahmat hammaga aтvetlar uchun hammaga rahmat bo'ladi to'xtatsiz bo'ladi atvetlarni endi charchoq agressiya toliqish vaqt yetmagandek hammadan charchash yolg'iz qolish xohishi дa mm ha -hmm. da oxiriga kelib qilamiz baribir так mm -hmm. endi mana shunday olti oylik nagr bilimlarni nagruзka bilan bir hafta davomida o'tmoqchi bo'lgan paytingizda sizda qattiq charchoq bosim tolig'ish kuzatiladi ya'ni miyangiz ko'tarishga qiynaladi bu naгрузkani a siz kvantoviy bilimlar bilan shug'ullangan paytingizda xuddi shu holat yuzaga keladi ya'ni siz o'zizni hayotingizni qaysidir bosqichi qaysidir etapi qaysidir vaziyatlari sizni qiynaganligi sabab aynan bu bilimlar bilan shug'ullanishga qaror qildingizda и siz hayotigizni butunlay o'zgarishini istadingiz bu bilimlarni ichiga kirdiniz deylik и siz boshladingiz eshitishni и hayotingizni o'zgartirish rejangizda tanlovingiz shu ruxsatingiz shunga и nima bo'ladi kvant sakrash bilimlari bilan blyam shug'ullangan paytda o'zinizi sa, sa sakrab ongigizni bitta bosqichdan ikkinchi bosqichga mundoq olib qaraganda zo'rlab olib chiqib ketadi tezlikda olib chiqib ketadi siz yashab o'tishingiz kerak edi buni olti no, oy ну taxminan to'rtta darsnikini olti oy deb hisoblayapman olti oy yashab o'tishingiz kerak bo'lgan narsani siz to'rtta dars bo'yicha bir haftada yashab o'tdingiz E miyangiz shishib ketdida bundoy olib e, qaraganda и hayotingiz ham xuddi -de. shunday sekin deylik turmush o'rtog'ingiz bilan murosa qilaolmasdingiz olti oy davomida sekin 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 murosaga kelishingiz mumkin edi lekin siz aytdingiz o'sha sabrim yo'q chunki o'n yildan beri murosa qilolmayapman endi yana 6 oy kutamanmi dedingizda bu kursga qo'shildingiz eshitishni boshladingiz и boshlandi sizga turmush o'rtog'igiz bilan murosa qilish uchun katta kvant sakrashi berildi siz sakrab o'tdingiz o'sha sakrab o'tishingiz davomida tasavvur qiling kino kinoplyonkani 6 oylik kino kinoplyonkani bir haftada ko'rib tugatdingiz hisobi nimalar bor buni ichida buni ichida sevgi bar, bu bar, bu bar, bu bar, ham bor buni ichida nafrat ham bor buni ichida alam ham bor buni ichida mehr ham bor hamma narsa bor bu kinoplonkani ichida hammasini yashab o'tdingiz bir haftani ichida siz yashab o'tdingiz har biringiz yashab o'tdingiz bu bo'lishi mumkin hozir men munosabat bilan aytyapman bu bo'lishi mumkin sog'ligingiz bilan bu bo'lishi mumkin ota onangiz bilan bu bo'lishi mumkin hayotingizdagi qaysidir yo'qotishlar bilan bu bo'lishi mumkin pul pul bilan bog'liq hamma narsa bu bo'lishi mumkin ish joyingiz bilan bog'liq siz olti oylik hayot kino plyonkaizni bir haftada yashab o'tdingiz ko'rib oldingiz hammasini и buni ichidagi hamma narsani bir haftada yashab o'tdingiz endi tasavvur qiling nega transformatsiya bo'lmasin nega qayerigizdir og'rimasin nega kimdir siz bilan urushmasin nega kimdir hayotingizda yangitdan uchrab qolmasin mumkin kimdir hayotingizga kiradi shu bir haftani ichiga и bir haftani ichiga chiqib ketishga ham ulguradi yoki bir oy oldin tanishgan insoningiz shu bir haftani ichida chiqib ketishga ulguradi hammasi bo'lishi mumkin bu yerda chunki siz 6 oy davomida bo'lib chiqadigan narsani ko'rib chiqadigan yashab o'tadigan narsangizni bir haftada yashab o'tdingiz tezlikda kinoplonkani aylantirdingizda yashab o'tdingiz chunki siz buni istadingiz hayotim o'zgarsin dedingiz asl formatiga o'tishni istayman dedingiz и jarayonlar taqir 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 ketma ket kelishi boshladi Siz vazifangiz bu yerda hammasini teleportatsiya qilish baş va ishga tushirish boshqa hech narsa emas boshqa hech narsaemas eslab qoling sizni hayotingizga og'riqli jarayonlar kirib kelishni boshladimi o'tirasiz merkaba kod og'riqlar teleportatsiya qilinsin og'riqqi nomlarini yozasizda teleportatsiya qilinsin o'rniga nima kelsin yozasiz yes, aniq kod baxtli onlar ishga tushirilsin bo'ldi qiladigan ishingiz faqat shu eslab qoling faqat shu bilan shug'ullanasiz to'rtta darsni eshitasiz bu bilan shug'ullanasiz zinhor muammodaman deb yozmaysiz menda belim og'riyapti meni uyqum qochyapti meni erim urishyapti meni bolam mazasiz qochib qoldi hech qaysi birini yozmaysiz siz nimani yozsangiz o'sha narsani kuchaytirasiz chunki sizni ongiz kvant tezligida ishga tushiruvchi ongga o'tyapti siz nimani yozsangiz o'shani tezlashtirasiz o'shani sakratib o'tkazasiz boshqa hech narsa emas demak bugundan boshlab siz buni oldin bilmagandirsiz bilmagansiz bugundan boshlab muammoli vaziyat uchraydimi siz hayotingizda bo'ldi o'tirasiz teleportatsiya qilasiz va o'rniga nima kirishni xohlaysiz o'tirasiz yozasiz bo'ldi faqat mirkaba tilida mana shu tilda gaplashasiz hech qayerga yozmaysiz hech kimga nolamaysiz bu haqida voy boshim og'rib qoldi dadasi voy qornim og'rib qoldi oyijon hech qaysi birini hech kimga aytmaysiz biz o'rganib qolganmizda bizda bo'layotgan nurli jarayonlarni mas og'riqli jarayonlarni aytish haqida hammaga shuni aytamiz odatiy darzda yaqinlarimizga shunaqa narsa aytamiz bolam qalaysan desa negadir lanjman kayfiyatim zo'r qandaydir o'zimni yengil his qilyapman qandaydir nurli o'zimni his qilyapman deyolmaysiz chunki siz o'tishdasiz o'tishni hozir otis sezayotganingiz yo'q birinchi kurs etapida переходni sezmaysiz eslab qoling birinchi kurs etapida переход sezmaysiz qandaydir lanchman deysiz lekin переход bo'lasiz qandaydir og'irman deysiz lekin perexodda bo'lasiz lekin bu buyoqda nur taratib o'tgan bo'lasiz o'zingizdan. shuni hisobga oling demak buni hisobga olgan holda hech kimga hech qanday negativ yozmaymiz va gapirmaymiz eslab qoling nimaiki bo'lsa hammasini teleportatsiya qilamiz va ishga tushiramiz guruhdami ukim bilan lichkada gaplashasizmi faqat sevgi faqat va faqat sevgi sizga yordam beradigan narsa yagona va oxirigacha sizga yordam beradigan narsa bu sevgi boshqa hech narsa emas sizga faqat sevgi yordam beradi har qanday vaziyatingizda sevgidan boshqa hech narsa yo'q hech qaysi vaziyatingizda buni eslab qoling да как будто позиtiv aytsak ko'z tiyadi deb o'ylayman men вот hamma shunaqa o'ylaydi dayijonim bittasi siz emas yoki trener so'rasa holatingiz qanaqa deb so'rasa hozir men yaxshi narsani aytsam meni holatim korreksiyasiz qolib ketadiku shu uchun yomon narsani aytib olay korreksiya qilib bersin deymizda и yomon narsani yozgimiz keladi o'zi aslida yomon yaxshi degan narsani o'zi yo'q shunchaki inson ongi hozir savolga javob olgisi keladi chunki bizda jajda bor bilim olish chanqog'i bor qizg'anchiqligi bor hozir shu savolimga javob ololay qaytib efir bo'ladimi yo'qmi bilmadim deymizda muammoli taraf yozgimiz keladi и e qo'yib bersa hammaga yozgimiz keladi mana shu narsani bitta bo'lmasa bitta javob berib yuborsin endi mana shunday holat bo'lyaptimi da bular bo'lmaydi demayapmi bo'ladi o'tirasiz yozasiz merkaba kod bosh og'rig'im teleportatsiya qilinsin mana shunaqasiga yozsangiz bo'ladi aniq kod sog'lom bosh ishga tushirilsin mana shunaqasiga yozaverasiz bunaqasiga mumkin yozmang demayapman bular ishlash kerak bu jarayonlar ishlanishi kerak faqat endi biz ongsiz tarzda yashamaymiz ya'ni faqat nolish yoki faqat buni gapirish bu ongsiz yechimda to'rtta darsda eshitgan odam уже ongli tarzda yechimga o'tdi chunki men teleportatsiyani o'rgatdim sizga telepor asosiy qoidasi yana bittasi shundaki oldin vibratsiyani ko'tarasiz иницаi eshitib ana undan keyin yozasiz chunki vibratsiya ko'tarilgan paytda sizni teleportatsiyangiz ishlaydi past vibratsiyada sizni telportatsiyaiz ishlamaydi biz shuning uchun ham to'rtta darsni berdik sizga sizda nimadirlar ishlashi uchun a qaysidir savollariniz ishlamasligi ham mumkin u savolga hozircha sizni vibratsiyangiz yetmay turibdi degani boshqa hech narsa emas demak tushunarli bo'ldimi negativ hech kimga gapirmaymiz lichkasiga ham yozmaymiz gruppaga ham yozmaymiz uni o'rniga kodlashtiramiz merkaba kod aniq kod faqat mana shunaqasiga yozamiz и e, keyingi qiladigan ishimiz o'rniga nima istayapmiz sog'lomlik puldorlik baxt nima kerak bo'lsa o'rniga o'sha narsani uni yozamiz tushunarli bo'ldimi mana shu joyi i keyingi vazifangiz faqat lichkadami gruppadami faqat sevgi almashinasiz boshqa hech narsa kim bilan muloqotda bo'lsangiz gruppada bo'lasizmi farqi yo'q faqat sevgi sevgi gifkalari sevgi stikerlari mana shu aylanaversin chunki bu sizni vibratsiyangizni maksimal oshishiga yordam beradi boshlanishiga mana shu usullardan foydalanib turasiz tushunarli bo'ldimi mana shu joyi tushunarli bo'lsa bir raqamini qo'yib yuboring har biringiz biriz Mm -hmm. mm -hmm. tashakkurlar tashakkurlar rahmat katta kattakon mm guruhda Mhm. guruhda yozing Mhm. Mm rahmat hammaga так endi savollarga o'tsam bo'ladi bemalol tak savollarga o'tamiz endi savollar bilasiz yaratuvchi ungi kursi doirasida ya'ni shu uh, o'tilgan to'rtta dars doirasida a yopiq guruhdagilar oltita uh, dars doirasida bemalol savollaringizni yuborishingiz mumkin savollar agar yuqorida qolib ketgan bo'lsa kopirovat qilib boshqatdan yuboring iltimos chunki yuqoriga chiqaman desam hozir ko'p narsani gaplashdik chatda tepada qolib ketdi chalkashib qolamiz hozir так shigina energiyangiz juda ajoyib zo'r anglatib beryapsiz biz sizni cheksiz sevamiz minnatdormiz rahmat رحمات تشکرلار جانم مینم هر بريس يښي ښه ګورم ان هر بريس سېوم ان هر بريمسي سېوم ان past vibratsiyadaligim uchun ekanda <laughs> ha hammada shunday hozircha hammada shunday jonim chunki siz endi darslarn olishni boshladingiz bu hozir sizda yomon vaziyat deganni anglatmaydi hamma har onda har xil vibratsiyada bo'ladi biz doim bitta vibratsiyada qolib ketmaymiz momentalni o'zgartiramiz tez tez o'zgartirib turamiz o'zimizni vibratsiyamizniну siz hozir past vibratsiyada bo'lib turganingiz degani ertaga ham shunday bo'lishingizni anglatmaydi siz hozir yoki bir soatdan keyin yoki ertaga umuman boshqa vibratsiyada bo'lishingiz mumkin chunki sizni holatingiz pozitivga o'tdi degani bo'ldi bu yuqori vibratsiya degani eng kamida mana shu darslarni eshitib chiqsangiz bo'ldi ko'tarildi faqat bularni davomli eshitish kerak jonim men ham sizni va hammamizni sevaman mm -hmm. erkak nega xiyonat qiladi nimada qayerda xato qilyapman Tak. a bu savol egasi to'rtta darsni eshitganmisiz telegram kanaldagi так kihiinaman yaratuvch ong darsida teleportatsiya qilganimda onamning ko'zlarida nursizlikdan qiynalyaptilar так birinchi kursi etapida kimdir uchun teleportatsiya qilinmaydi zinhir hatto farzandingiz uchun ham teleportatsiya qilmang birinchi kurs etapida bu mumkin emas faqat o'zingiz uchun ishlating teleportatsiyani faqat va faqat o'zingiz uchun chunki hali o'zigizni vibratsiyangiz yetmaydi o'zingiz e, energiyangiz yetmaydi o'zingizdan energiya olib boshqa birovga berayotgan bo'lasiz sizda katta kuch yo'qotilishi bo'ladi bu teleportatsiya ishlamaydi bunaqa paytda sizda yetarlicha qachonki kuch energiya vibratsiya bo'lgan paytdagina boshqalar uchun qilishga ruxsat beramiz bunga hali ruxsat bermaymiz zinhor bu turmush o'rtog'ingizmi bu ota onangizmi bu farzandingizmi mumkin emas to'xtating ular uchun teleportatsiya qilishni siz faqatgina teleportatsiya qilishingiz mumkin o'zizni baxtigizni o'zizni quvonchingizni o'zizni energiyangizni siz orqali ularda natija ketadi faqat shunaqasiga mumkin faqat va faqat shunaqasiga mumkina endi raz qila bo'ldiz yozib bo'ldingiz deylik i onangizni ko'zlarida nursizlik boshlandi deylik bu anglatmaydi yo'q yerdan onangiz kasal bo'lib qolganliklarini onangizda o'zi bu narsa bor avvaldan bor bo'lgan faqat bu yuzaga chiqdi bu tezlikda yuzaga chiqdi bo'ldi bu bor narsa bo'lgan siz qaysidir kursda o'qiyotgan paytingizda javobgarlikni kursga og'darib qo'ymang siz rivoj tanlaganingizni anglab turing har doim siz o'sish tanlaganingizni anglang oldinga ketish tanlaganingizni anglab turing har doim siz rivoj tanladingizmi siz hayotingiz tezlashtirishini tanladingizmi ruxsat berdingizmi bunga siz hayotingiz tezlashdi и buni tarkibida onangizni vaziyatlariga nisbatan sizni dunyoqarashingiz o'zgarishi yotibdimi ichida и siz bu vaziyatga shu qadar nazaringizni kenglikda qaratishingiz yechim bo'ladi boshqa hech narsa onangizni vaziyatlariga ularni ruhini tanlovi orqali qarashga o'tishingiz kerak sizdan talab qilinadigan narsa shu buni siz yaratmadingiz onangizdagi og'riqni siz yaratmadingiz siz onangizdagi og'riqqa qaysi ongda qarashingiz kerakligi uchun bu narsa yuzaga chiqdi bu aslida bor edi chunki bu bir kunda yoki bir haftada yaraladigan narsa emas зреniya pasayishi bu yillar davomida bo'ladigan narsa shunchaki siz boshqa insonlarni tanloviga aralashib qo'ymang u onangiz bo'lsa ham u farzandingiz bo'lsa ham bu ularni tanlovi bu ularni yashash tanlovi bu ularni yaratuvchiga bo'lgan yo'lini tanlovi hech kimni tanlovga aralashishga haqqimiz yo'q hatto farzandimiz bo'lsa ham zehr yer tushunarli bo'ldimi jonim keyingi savol jonim shu yozgan kodlarimizni saqlab qo'yamizmi men to'rtinchi darsda to'rtinchi darsi audiosini eshitsangiz bu haqida aytib o'tdim shu bo'yicha qilasiz так alaykum assalom endi kirayotganlarga xush keldingiz darsni eshitgansiz a Tak. darsni eshitgan bo'lsangiz turmush o'rtoqni xiyonat nimada xiyonat qiada qayerda xato qilyapman degan savol ekan mm -hmm. siz xato qilmayapsiz и e turmush o'rtog'ingiz ham xato qilmayapti o'zi aslida xiyonat bu insonni o'zini o'ziga bo'lgan xiyonati ну aks sifatida qarashingiz mumkin qachon o'zingizga o'zingiz xiyonat qilyapsiz shaxsni shaxsga bo'lgan xiyonati yo'q narsa aslida ya'ni erkakni ayolga ayolni eriga erini ayoliga xiyonati bu yo'q narsa yagona bor narsa shuki insonni o'ziga o'zini xiyonati bor ya'ni turmush o'rtog'imiz bu bizni tanlovimiz biz uni tanlaganmiz tanla hozir yaratuvchi sifatida yaratuvchi o'ziga o'zi xiyonat qilayotgan moment bor yaratuvchi o'ziga o'zi xiyonat qilishi mumkini iloji bormi buni bu bo'lsa bu ham eng katta xiyonat bo'ladi yaratuvchini o'ziga o'zini xiyonat qilish bu eng katta xiyonat bo'ladi ya'ni o'zingizni tanlovingizga o'zingiz xiyonat qilishingiz deganida раз erkak ayoliga shu narsani qilyaptimi demak u erkak hozir o'zini tanlovi ayolini bekor qilyapti bu meni tanlovim bo'lmas edi a mana bu bo'lishi mumkin edi degan narsa ong ostida ketyapti ya'ni o'zini tanloviga xiyonat qilyapti sizga xiyonat emas bu yerda o'zini tanloviga chunki u sizni tanlagan tanloviga xiyonat ketyapti endi eski bilimlar tomonidan qarasak chunki xiyonat savoli initsiatsion kurslarda yechiladigan savol emasda ya'ni bu yer savoliga yer savoliga taalluqli savolda yerga oid тоесть endi eski bilimlar bilan umuman qaraydigan bo'lsak ezoterika bilimlari bilan qaraydigan bo'lsak borliq qonunlariga nazar tashlang aks ettirish demak yaratuvchi o'ziga o'zi xiyonat qi qilayotgan bo'lsa eriz demak qarshisidagi yaratuvchi o'ziga o'zi xiyonat qi qilmayaptimi qaysidir jabhada siz o'zizga qayerlarda xiyonat qilyapsiz nimalarda xiyonat qilyapsiz bunaqa qi xiyonatlarimiz ko'p biz ayollarni ko'p o'zimizga xiyonat qilganmiz agar shunaqa qi nom bilan gapiradigan bo'lsak ko'p marta o'zimizni tanlovimizni rad etamiz minglab rad etamiz tanlovimizni ko'p marta lab o'zimizga qarshi ketamiz erigiz balki bir marta o'ziga qarshi ketayotgandir lekin siz nechi marta o'zizga qarshi ketdingiz? hech shuni o'ylab ko'rdingizmi biz bu tomondan qarab ko'ra olmaganmiz hecham aslida biz ayollar juda ko'p marta o'zimizni qalbimizga xiyonat qilganmiz ruhimizga xiyonat qilganmiz o'zimiz o'zimiz uchun yashamaganligimiz o'zi bitta o'zimizni qalbimizga xiyonatimiz chunki butun diqqatimiz erimizga butun diqqatimiz farzandimizga butun diqqatimiz boshqalarga ketadi o'zimizga emas bu shunchaki xiyonat faqat biz buni xiyonat demaymizda mehr beryapman unga deb o'ylaymiz uni sevaman deb o'ylaymiz yo'q biz o'zimizga xiyonat qilayotgan bo'lamiz shu paytda и e bunaqa xiyonatlarimiz judayam ko'p aks sifatida qarab ishlang jonim так keyingi savol oson va yengil javob berasiz ovoziz ham позитивный rahmat jonim так men hali birinchini eshitishim birinchi eshitishim darsingizni davomliboin shehina men barchasini angladim ammo endi menda xato kodlab qo'ysam nima bo'ladi degan narsa ko'tarildi yo'q bu просто qo'rquv unaqa narsa bo'lmaydi jonim xu'r latif jonim siz gruppada borsizku xavotir bo'lmang siz doimiy tarzda darslarni darslarda bo'lasiz va darslarda bemalol bularni to'g'irlab ketishingiz mumkin qachon to'g'ri qachon to'g'ri emas hammasini siz bemalol korreksiya qilib ketasiz umuman xavotir oladigan joyi yo'q так так так. такassalomu alaykum go'zal o'tkazuvchim shehina menimcha hamma o'z hayotini mas'uliyatini o'z bo'yniga olsa hammasida natija bo'ladi ong kengayib kengayib yaratuvchiga aylanadi albatta jonim albatta rahmat kattakon tak chakralar haqidagi videolarni ko'rdim ammo bu bizga nimaga kerakligini tushunmadim tak hozir bu savolga javob berish vaqti emas jonim menga yaratuvchi ongidagi savollarni bering yaratuvchi ongini to'rtta da darsini eshitganingizdan keyingi savollarni bering bugun faqat efirimiz shunga bag'ishlangan chunki biz bu zapislarni telegram kanalda sizga ulashdik va bularni korreksiya qilib o'tmoqchimiz bugun meni yani savolim koordinatorlarimizni alohida alohida rulon qilib o'raymizmi yoki hammasini birgami unchalik shu joyni tushunmay qoldim hammasini alohida qilib o'raysiz alohida rulon qilib o'raysiz bitta bittalab man yarmini rulon qilib o'radim yarmini shundoqligicha yoqib ya yubordim bo'ladi bunisi ham bo'ladi jonim agar sizda juda ko'p bo'lsa erinib ketgan bo'lsangiz bu ham bo'ladi так mm -hmm. saxiyligizni chegarasi yo'q rahmat aslida siz saxiysiz chunki siz menda, siz men sizdaman jonim birinchi kursda yaqinlarimiz bilan ishlashimizni aytganingiz aytgansiz unda men oilam bilan ishlashni to'xtataymi faqat o'zim ustimda ishlashim kerak shundaymi albatta birinchi kursda yaqinlarimiz bilan ishlashimizni aytmaganman jonim yaqinlarimiz bilan ishlamaymiz birinchi kursda bunaqa degan bo'lishim mumkin emas qachonki aytgan bo'lishim mumkindur u ham yangi boshlanayotgan gruppaga emas balki yakunda aytishim mumkin ruxsat berishim mumkin lekin boshlanishda men umuman ruxsat bermaganman hech qaysi grупpamga faqat o'zingiz bilan ishlang assalomu alaykum shahnoza mahsumova sizni anchadan beri audiolaringizni eshitaman juda yam qiziqaman sizga savolim bor manga uylanish niyatida yigitlar gapiryapti lekin ularni ko'rishimi nimasidir yoqmayapti o'zimga mos o'zimni yoqtirgan insonni qanday qilib topsam bo'ladi так biz ba'zan ideal izlaymizda hayotimizda ideal inson izlaymizda lekin o'zimiz bilan ishlamaymiz ustimizda ishlamaymiz turmush o'rtog'imizga juda ko'p talablarni qo'yamizda lekin biz shu tanlovlarimizga shu talablarimizga munosibmizmi yo'qmi bu haqida o'ylab ko'rmaymiz aslida hayotimizga kiradigan inson bizni rivoj tengligimizda bo'ladi ya'ni siz qanchalik ustingizda ishlagan bo'lsangiz shunchalik ustingizda ishlagan inson kiradi hayotingizga siz qanchalik ayol sifatida ideal bo'lsangiz shunchalik erkak sifatida ideal inson hayotingizga kiradi sizni qanchalik ishlanmagan joylaringiz bo'lsa shunchalik ishlanmagan joylari bor inson kiradi Biz ki hayotingizga bizga hammamizga qulay o'zimiz istagan orzuyimizdagi ideal insonni hayotimizga kirgizish hammamizga yoqimli qani ustimizda ishlamasakda faqat ularni kirgizsak bu hammaga yoqimli bo'lgan bo'lardi lekin masalani tangani boshqa tomoni ham bor demak ideal inson hayotiga kirishini istovchilar o'zi o'z ustida shu darajada qattiq ishlashi kerak bo'ladi hamma tomonlama ham jamiyatdagi rivoj bo'yicha ham biologik rivoj bo'yicha ham ruhiy rivoj bo'yicha ishlashi kerak bo'ladi shehina opajon men kimdan nur xafa bo'lsam umuman kechirmayman ichimda qolib turadi esimdan chiqmaydi qanday shularni unutsam bo'ladi так mm qalb -hmm. xotirjamligi seminarini hech bo'lmasa eshitib chiqqaningizda bu savolga o'rin qolmasdi jonim hech bo'lmasa o'shani eshitganizda ba'zi savollarga javob berib o'tolmaymanda chunki bularga har efirlarimizda javob berganman и e bundan tashqari kanalda ochiq dostupda seminar treninglarimiz audiolari joylashtirilgan va ular sizni hayotingizni oldinga olib ketish uchun juda jü katta naf beradi menga bu savollarga javob berish qiyin emas lekin nahotki ochiq formatda turgan darsliklarni eshitish sizga qiyin deb o'ylanib qolaman shehina man haliyam kosmigazni ololmayapman nima qilishim kerak shunchaki oquyigizdan yu oldin ayting meni tushimda kosmik ismi aytilsin bildirilsin i e bunga tez tez kun davomida ham murojaat qilsangiz bo'ladi meni kosmik ismim bildirilsin eshittirilsin sezdirilsin kimdaki aql mantiq ego kuchli bo'lsa kosmik ism olish qiyin bo'ladi bu narsalardan tez chiqish uchun inson xuddi boladek bo'lishi kerak boladek sevgiga o'ting boladek o'ylashga boladek ishonchga o'ting albatta olasiz ustoz telportatsiya va qilishga qiynalyapman bu nimadan himoya kuchliligidan birinchi kursni tugatganman ikkinchi kursga tayyorligimizni qanday his qilamiz birinchi kursni tugatgandan keyin ong kengligini o'zi qo'ymaydi уже oddiy inson hayotida yashagisi kelmaydi insonni o'sha oldingidek yashagiz kelmaydi уже boshqa ongda yashaginiz keladi yuqori ongda yashagiz keladi yuqori ongdan boshqa narsa sizni qiziqtirmay qo'yadi

да seminarni tematikasini ham o'qib o'tirmaydi u shunchaki his qiladi bu hozir trening menga kerak bo'ldi tematikani ham o'qimaydi narx ham qiziqtirmaydi bo'ldi oladi ketadi hali tayyormas bo'lgan inson voy narxi qimmat ekan qilishga qiynalyapman ongim ko'tarolmayapti teleportatsiya transformatsiya kuchayib ketyapti dadam qo'ymayapti erim qo'ymayapti mana shunaqa кругgacha aylanib yuraveradi to u bunga to'ymagunicha так keyingi savol shekina qizimni sog'limsizligi tugatilsin sog'ligi ishga tushirilsin deb yozibman endi angladim jonim mm -hmm. hech qisi yo'q jonim hech qisi yo'q anglagan zahotigiz bu narsa to'xtaydi sizga barchasi uchun rahmat men ikki yildan beri sizni kuzatib boraman baraka toping anchagina o'zim anglab oldim sizga ham rahmat ustizda ishlayotganingiz uchun так amalaya zumru degan ismlar ko'p xayolimga kelyapti negadir bu simmikin albatta ism albatta oling oling qachonki kelsa almashtirishingiz ham mumkin boshqa boshqasiga chunki boshlanishiga shunaqa bo'ladi и mahkam o'zingizni bitta ismingizga to'xtaysiz yosh masalasini hal qilish ish uchunchi bir birimizni tanladik ammo yigitim hali qo'rqyapti qo'rquv bormi demak ikkilanyapti hali to'liq ichida hal qilinmagan да uydagilarni ikkilanishi boshqa ikkilanishlar bu degani hali o'zi bitta qarorga kelmadi degani bunga siz ham hali tayyor degani degan opa hayotda bir qancha qizni sevib qolganman bu tabiiymi tabiiy недостатик веса bor menda psixosomatikasini qanday qilib topsam bo'ladi va qanday qilib tezroq нормaln vesga ega bo'lsam bo'ladi prosta Google dan yozasiz ну taxminan meni bilishim bo'yicha bu agar juda ozg'inlik bo'ladigan bo'lsa bu

так birinchi kursni tugatdim lekin hali ikkinchi bosqichga o'tmadim yaqinlarimni jarayonlarini kodlashtirsam bo'ladimi yo'q bo'lmaydi shehina ovozizda sehr bormi har doim man ovozingizni eshitganimda allaqanday bo'lasiz uyquga tortadi jonim mani albatta sehr bor shehina go'zalim sizni sevaman man psixolog bo'lmoqchiman oldin yaratuvch ongini o'qishim kerakmi yoki professional kursda o'qishim kerakmi hammasini bir vaqtda o'qigim kelyapti maslahat bering bir vaqta o'qisangiz ham bo'ladi oldinmi keyin qilishingizni hojati yo'q chunki psixolog bo'ladigan bo'lsangiz prof kurs kerak agar faqat o'zingizni vibratsiyagiz ustida ishlamoqchi bo'lganingizda yaratuvchiongini o'zi yetadi degan bo'lardim lekin psixolog bo'lmoqchi bo'lsangiz sizga ham texnika kerak ham vibratsiya kerak ikkalasini ham olib ketsangiz bo'ladi bir vaqtda bir biriga yordam beriuboradi xurshida fayziyeva sizga ham minnatdorman jonim mahboba mahbuba savolingiz juda личный да juda shaxsiy savol да o'zizni ustizda ishlang munosabat davom etaversin o'zi xayrli yakun bo'linadi. qaysi tomonga kerak bo'lsa xuddi shu tomonga faqat va faqat ustezda ishlang munosabatga kirishib ketmang qovurilmang munosabatga munosabatda neytral holatda bo'ling ustigizda ishlashni to'xtatmang ikkilanishlar ichingizda hal bo'lgan paytda munosabat ham hal bo'ladi hal bo'lmadimi demak siz ichingizda buni yechib tugatmadingiz так lola albatta jonim ustizda ishlar ekansiz ongiz kengayib ketaveradi ma's'uliyat o'zizda bo'lsa bo'ldi muhimi mm -hmm. s a rahmat jonim qabul qildik minnatdorliklaringizni mm -hmm. mehribon jonimda bilaman siz anoreksiya darajasida deb yozmadingiz shunchaki men biladigan ozg'inlik termini shuda siz qidirib topishingiz mumkin bo'lgan manba shunday bo'ladi shuning uchun aytyapman ya'ni shu manbani topasiz yengil formatda o'zizga javob olasiz sредни anoreksiya degan termin bormi yo'qmi bilmaymanda shuning uchun aytyapman o'rta bosqichdagi так ba'zida tushunmayman kimgadir hayotiy maslahat bersam o'zimni hayotimga qiyin vaziyat keladi nimaga ekan chunki mumkinemas boshqa birovni karmasiga aralashish boshqa birovni tanloviga aralashish bu borliq qonunlariga aralashish degani mumkinmas hech kimga maslahat berish shehina siz ochiq formatdagi qirolichilikka yo'l yo'l keyin hayotim tubdan o'zgargan rahmat sizga juda katta anglashlar olganman xursandman jonim yaratuvchi ongida o'qib hamma narsa menga baribir bo'lib qolyapti bu tabiiymi qiziqishlarim yana uyg'onadimi albatta o'zizni asl qiziqishlaringiz holatiga o'tasiz bu hamma narsa baribir holatiga kelishlik bu juda yaxshi holat chunki hamma singdirilgan matritsalardan egregorlardan ozod bo'lgandagina hamma narsa baribir holatga kelinadi asl o'zingizni ichki xohishlaringiz ichki orzularingiz ichki quvonchlaringiz qiziqishlaringizga ana undan keyin kelinadi mendagi anglashlar tushda bo'lyapti yoqimli xursandman mm -hmm. tak tak так такkimgadir yordam bergim keladi juda qattiq ammo o'zimga yordam kerak bo'lib qolyapti qanchalik istasam ham mm -hmm. yo'q asli biz qutqaruvchi emasmiz biz hech kimga yordam berishimiz shart emas и hech kim bizni yordamimizga ham shart emas muhtoj emas bu yerda yer planetasida hamma o'z programmasidan o'zi o'tadi hamma hamma o'z programmasidan o'zi o'tadi o'zini ongini kengligi bilan o'tish kerak bu narsalardan kimdir kim uchundir o'tib versa u inson yana o'zi boshqatdan o'tishi kerak ya'ni bir biriga zarar bergan bo'ladi hattoki biz ota ona sifatida farzandimizga yo'l yo'riq ko'rsatishimiz shu qadar noto'g'ri chunki biz aytayotgan bolamizda sen ongingni kengaytirmagin meniki borku deymizda farzandimiz uchun yo'lyoi ko'rsatishni boshlaymiz nima deb o'ylaysiz farzand o'sha yo'lni o'zi mustahkam boshqatdan o'tishga urinadimi yo'qmi keyin hamma farzand o'zi boshqatdan o'tadi ma'lum bir paytgacha ota onasini yo'lida o'tadi ana undan keyin o'zi boshqatdan o'tadi

sababi nimadan bo'lishi mumkin allergiya bu раздражение hayotga insonlarga ma'lum bir vaziyatlarga раздражение g'azab так menda semirib ketish kuzatildi kelajakda semirishim tezlashdimi yo'q yo'q jonim initsiatsion kurslarda bo'lgan paytingizda hammangizni hammangizni ovqatlanishga juda qattiq tortadi и bunaqa paytda cheklov kerak emas ma'lum bir paytgacha semirasiz va bu keyin joyiga tushadi aziza tushundizmi jonim javob javob oldingizmi изобилияga oshilib ketyapman juda ko'p изобильный odamlar davrasida ko'p bo'lyapman bu ham kengayishga kiradimi albatta albatta kiradi assalomu alaykum menda savol yo'q faqat sizga minnatdorlik bildirmoqchiman uch yildan beri siz si eshitaman boshida moddiy hayotimni yaxshilash uchun kirganman psixologiyaga ammo ammo dunyo faqat puldan iborat emasligini dunyoning biz bilmagan ikkinchi tarafi borligini hamma narsa puldan iborat emasligini tushunib yetdim sizga katta rahmat xursandman jonim sizga ham rahmat так tushundimki savollar yakunlandi yaratuvchi ongi kursi doirasida savollar menimcha yakunlandi tugatildi agar kimdadir savol tug'iladigan bo'lsa yana albatta bu efirni eshiting va bundan tashqari sizga kanalda berilgan to'rtta efirni eshiting to'rtta инitsiацияni eshiting va bu orqali sizni hech qanday savolga hojatingiz qolmaydi biz balki bir oydan keyin balki 2 haftadan keyin yana qachondir efir qilishimiz mumkin aniq aytolmayman buni ну o'sha paytda savollaringizni daftaringizga yozib qo'ying siz bemalol o'sha daftaringiz bilan darsga kiraverasiz men savollaringizga o'shanda javob beraman ungacha hech qayerga savol yozmaysiz hech qayerga hech kimga nolimaysiz faqat teleportatsiyada ishlaysiz faqat kodlar orqali ishlaysiz aslo mumkinemas guruhga kimgadir bu narsalarni aytish chunki sizni kimdir eshitayotgan paytda o'qiyotgan paytda bu avtomatik tarzda u insonni ongiga singiydi bu narsa и o'zidan qidirishni boshlaydi menda nimaga bunaqa narsa bo'lmayapti menda ham bo'lsin bu narsa degan mazmunda u ham qidirishni boshlaydi o'zidan har bir insonni uyg'onish jarayoni пеrexodlari har xil hammani transformatsiyasi har xil kechadi kimdadir bor kimdadir bo'lmaydi kimdadir sog'lik bilan transformatsiya kimdadir pul bilan kimdadir munosabat bilan hammada har xil ketadi shuning uchun bir biringizga xalaqit bermasligingiz uchun aslo negativ yozmang guruhda tak meni belimda grija bor edi to'rt oydan beri davolanyapman lekin baribir og'riq butunlay yo'q bo'lib ketmayapti yoshim yigirma to'rtda turmushga chiqmaganman uh -huh. buning uchun jiddiy shug'ullanish kerak grija bu oddiy savol emas jonim umurtqa pog'onasida muammo bo'lishlik bu ajdodlar yukini bundoy olib qaraganda yaxshigina yelkasiga yuk ortib yurganligini anglatadi ya'ni bu savol bo'yicha yaxshigina qarab chiqish kerak bu yengilgina savol emas men yaratuvchi ongida o'qiyotganimdan juda ham minnatdorman har qanday jarayonlar uchun tayyorman kursga o'qish juda ham mazza zavqli bo'lyapti men uchun sizdan minnatdorman jonim, asalim jonim bu eleonoradan ekan bu xatimiz ular bizani 3-kursimiz o'quvchisi uh, jonim endi rahmat kattakon elanora jonim <tick> jonim jonim так запись beriladi albatta mm -hmm. shahnoza opa men erim bilan tez tez kelishmay turaman nimaga unga ishonchim ham yo'q ikki marta xiyonat qilganidan keyin ikki uch kun yaxshi gaplashsam keyin yana urushib qolaman давайе <icana> barnoxon kamida qalb xotirjamligi seminarini eshiting kamida o'sha seminarni eshiting jonim meni chunki bu savol hozir paq etib hal qilinadigan savol emasda и bu savolga shu efirni boshida ham javob berdim так yana bitta savol bor ekan ah. turmush o'rtog'i bilan savol hozir <coughs> turmush o'rtog'imni begona ayollar bilan yaqin bo'lishi butunlay teleportatsiya qilinsin kl deb yozish mumkinmi yana ehtiyojni savollari bo'ldi menimcha вот <laughs> evet. bu bizani darslarimizni eshituvchilaridan menimcha так mm -hmm. bu turmush o'rtog'igizni programmasiga aralashish bo'ladida jonim sizni ongigizni kengligiga ko'ra sizga kelgan savol bu sizni o'stiruvchi savol bu siz yechishingiz kerak bo'lgan savol bu bo. a siz turmush o'rtog'ingiz uchun teleportatsiya yozsangiz bu sizda hal bo'lishini anglatmaydi boshqa birov uchun yozilayotgan bo'ladi va boshqa birovni programmasiga aralashuv bo'ladi bu bo. kimnidir xiyonatdan qaytarish kimnidir qarzdorlikdan qaytarish kimnidir qamoqdan qaytarish kim kimdir uchun yozish mumkin emas hattoki turmush o'rtog'ingiza kasallik bo'ladigan bo'lsa kasalligini ham yozish mumkin emas aslo uni programmasiga aralashyapsiz şey u hali yetib kelmagandir boshqa ayollar bilan yurishdan yurish Yürüş ongiga yurmaslik ongiga boshqa ayollar bilan yurmaslik ongiga u kelishi kerak bu onga bu bitta tomoni ikkinchidan siz nimanidir hal qilishingiz kerakki turmush o'rtog'igiz o'ziga xiyonat qilmaslikka kelishi kerak shu darajada chunki turmush o'rtog'igizni har bitta qilayotgan xatti harakati bu siz tanlagan xatti harakat qaysiki siz o'zizni ustingizda shu darajada kuchlih ishlashingiz iş, kerakki e, bu savollar sizni hayotingizda bo'lmasin ya'ni shu darajada ishlasangiz bu savollar sizni hayotingizda bo'lmaydi и e, raz bo'lyaptimi demak sizni asligizga asliyatigizga asosiy vazifangizga qaytarish uchungina berildi bu savol bundan qochib qutulib bo'lmaydi buni boshqani o'zgartirib bu joyga kelinmaydi ya'ni siz yaralishdan vazifangiz nimadirda yaralishdan vazifangiz balki siz butun dunyoga butun borliqqa beradigan juda katta narsangiz borda a siz undan qochib yurgandirsiz и turmush o'rtog'ingiz orqali turmush o'rtog'ingizni ma'lum bir xatti harakatlari orqali siz bu narsalarni qilishingiz kerakdir u qanchalik sizni og'ritgan sari siz vazifangiz tomon yo'nalayotgandirsiz bu yerda o'zini ma'lum bir тонкость lari bor shuning uchun ruxsat bermaymiz boshqa birovni programmasiga aralashishlikka aslo ruxsat bermaymiz tushunarli bo'ldimi jonim savol egasi

men aqshga grant yutganimda ketishim kerak edi yanagi oy lekin hamma hujjatlarim tayyor bo'lganda aqsh elchixonasi vizamga atkaz berib yubordi belim og'rigani shunga ham aloqasi bormi bor men talabaman qaysi audiolarni eshitsam yaxshi qalb xotirjamligini eshiting meditatsiya qilaman baribir vaqtinchalik to'xtab turadi keyin yana boshlanadi chunki anglamayapsizda jonim qalb xotirjamligi audiosini eshiting jonim kanalda kanaldabilan bog'liq dedim buni ko'rib chiq ko'rib chiqish kerak siz qanchalik darajada butun oilani mas'uliyatini olganisiz balki siz butun oilani mas'uliyatini olib yasharsiz butun oilani ta'minlarsiz butun oilani yukini olib yasharsiz bu hamma narsa bo'lishi mumkin shuning uchun to'g'ridan to'g'ri to'g'ri gaplashish kerakdir balki bu paytda siz bilan hamma hammasini ko'rib chiqish kerakdir bu paytda qaniedi atrofimdagilarning barchasi bilsa edi naqadar mazaligini albatta jonim eleanora albatta qanidi shehina boshqa kurslar ham bormi ochiq dostupda judayam ko'p boshqa kurslar jonim judayam ko'p ochiq доступda bergan kurslarimiz так shahnoza opa audiolarizni eshitdim ba'zi narsalarni angladim na men bir insonni qo'yib yubora olmayman, qanday ishlashim kerak kelasiz jonim xo'rlatif siz kursda borsiz-ku, hali bunga kelasiz hozircha shoshmay turing jonim men hech ham qarzlardan qutulolmayapman erim ham mendan pul so'raydi так ayol kishini pul masalasida qattiq savollarga uchrashi bu undagi erkaklik energiyasi va undagi egoni yuqoriligidan mm, va undagi javobgarlik va mas'uliyatni ishlanmayotganligidan chunki pul muammo holatidami demak pulga pul qonunlari buzilyapti pulni oldidagi mas'uliyat umuman qaralmayapti pulni oldidagi mas'uliyat pul qonunlari juda katta tartibda buzilyapti degani pul qonunlari bo'yicha pulga munosabatni qarab chiqing kanalda изобилие seminari bor uni eshitib chiqing pul qonunlarini xohlasangiz googledan qidiring законы изобилия deb bu bo'yicha qarab chiqing jonim так demak bugungi efirimizni yakunlasak bo'ladi yana savollar bo'ladigan bo'lsa keyingi efirda albatta javob berib o'taman hozircha har birimizga minnatdorlik bildiraman yuborgan savollaringiz uchun so sevgi uchun so minnatdorliklaringiz uchun so alohida tashakkurlaringiz uchun so har biri uchun minnatdorlik bildiraman bugungi efirni yakunlaymiz yaxshi dam oling yana uchrashguncha albatta hamma oxirgi bo'lgan beshta efirni eshitishini so'rab qolaman hamma hamma buni eshitishini so'rab qolaman yaxshi dam oling jonlarim